bismillahi rohmani rohiym assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishinglarni Men alamiz man qadrli ko'rarmanlarimiz bugun 2023 ming yigirma yil yigirmanchi avgust yakshanba har yakshanba kuni adeganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan mayli sharq turkistonga laqadar bo'lsin vayoki dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni qisqa analiz a shaklda huzura sunib k undata oldi bilan bu haftadagi muhim xabarlarimizning mavzularga ko'z yugurtib o'taylik xitoy amerika bilan tayvanning savdo kelishimiga norozilik bildirdi yangi zelandiya xitoyni josluh bilan aybladi xo'sh pokistondagi xitoy injenerlar atrii hujumga uchurdi shundoq qilib dunyo musulmon o'limola birligi sharq turkiston haqida muhim chaqiriq e'lon qildi bo'ldi. va yana Hindistan çigırığı 68000 əskər orunlaşdırdı. Hindistan ilə Xitay 19-cü növbətlik hərbi söhbət ötüzdü. Xitay Rusiya ilə hərbi həmkarlıqlarını təraqqi qaldırışını xalaydığanlıqdan bir işarət bərdiyi məzmunlu xəbərimiz. Şunaqla Xitay Pidaidar mulaziməti namında Şərq Türkistanğə Aqqulları köçürdü. Məzmunlu xəbərimiz oldu. Демек, bu haftadagi ang ә, muhim ә, xabarlarimiz bulardan iborat buaqda birinchi xabarimizdan boshlab ә, ko'rib o'taylik xitoy amerika bilan tayvanning sadiy so kelishimiga norozilik bildirdi qadrli ko'rirmanlarimiz hammalarga ma'lum bo'lgandek har haftadagidek bunga o'xshash xitoyga berilyotgan har жаза jaza turdaki xitayni bearom qildigan har xil kelishimlar degandek huzuriarda bo'lib Бұл bumi shuni бір bir xabar xitoy tashqi ishlar ministrligini bayonatchisi amrikani 21- tavan igirma birinchi asr soda tashabbusining birinchi bosqishliq kelishimini yo'l q'yilish yo'l qo'yish qonun loysni imzolan bildirdi bayonotchi mazkur bu yerda xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi mazkur qonun loyiasi haqida bir президенті amerika prezidenti bayden amerika tayvan yigirma birinchi asr sodi tashabbusining birinchi bosqichliq kelishimini yo'l qo'yish qonun loyihasini imzolab qonunga aylandirdi xitoy buninga qandaq javob beradidegan bir savolga duch kelib buna bogan javobida har doimqadak diplomatik tayvan amerikaning qilmishi bir xitoy prinsipi va xitoy amerika uch qo'shma axboratidiki balgilanmagan xilofkanligini o'xshash sapsata hech qandoq bir narsa kerak kelmaydigan sapsatini zerikmay terikmay xitoy tayvn mustaqillik bo'lguncha kuchlarga xato siгnаl berdi uni qildi buni qildi degandek quruq sap satida Yenibayana Çinə Amerikanı dərhal başqıcı yol tutub imzaladığın qanun layihəsini əməldən qaldırışa dəvət qılımız degan şəkildə bildirilidi. Öxşəş e, heç bir nəticə ala bilməyəliğanlığını bilib turub Xitay bu şəkildə etirazını bildirib kəlib atdı. Xoş, indi bir xəbərimizə kəsək. Yığınsilləndi Xitayni casusluq bilan ayiblidə. Əlbəttə Xitayının casusluq məsələsimi məsələsi mə dünya kün tərtibindən tushmayotgan bir <laughs> masala dunyoning har qaysi joylarida mayli aaqa atalmish saqchi punktlar <laughs> bo'lsin bu orqali <laughs> qilayotgan va yoki boshqa butun o'quvchilar orqali qilayotgan josuslik masalalari xitoyning qanchalik numussiz boshqa davlatlarning bexatarlik uchunmi qanchalik iyg'ir bir ta'kid ekanligini davomli ta'kidlatgan maktab bu yangi zelandiya istig'borii idorasi bexatarlik ta'kidi doklati e'lon qilib xitoyning jasusliq harakatini aybladi

yangi zelandiyaning mazkur bexatirlik taqdid doklatini tunjiqitim xalqaroa e'lon qilishi hisoblanganlii bu qatimgi doklatni doklatda xitoynin ochiq ayblanishi yangi zelandiyaning eng chong sudi hamroyi bo'lgan xitayni norozi qildigan so'zlar aniq shaklda o'tirg'i qo'yilishi diqqat qo'zg'aydigan bir masala degan shaklda o'tiri qo'yildi bildirilishica yangi amerika kanada angliya va avstraliyaning qo'shilishi bilan qurilgan besh ko'z ittifoqining istifoqini a'zosihamg ma'lum bo'lgandek ammo ilgari Xitoyga qarata yumshoq pozitsiya tutganligi uchun tanqid qilingan bir davlat yangi zelandiя yaqin zelandiя yaqinqi мезгiлlarda xitаyniң tahdididan ko'p hazırlandırılğan olub aldın qapda elan qedilğan döklad bihatərlik strategiyası dökladından Xitayının növətiki xalqara qayd düzümlərgə təhdid dep adılan həm də hərbi gücünü həm də hərbi gücünü Hindistaniki okean rayonudagı texmo keğit iqtidarına igiklikli bayan qedilğan.

Хитайны мақсатқан шакылда оттырғы қойған. Демек, бұл бір ә, мұһим бір қадам. Ең зін ладының шығы төртке болған. Хош, енді бір хабырымыз келсек. Пакистандағы Хитай инженерлер әтерти жүгім ов Әр daim бұл Пакистанның Белучистан районунда әмалыға мәлім болғандық, жылдан быдан яқындан көзүп келе бір іш болса мышада bo'lib kelyotti xitoyninki bu rayonni sharq turkiston yetmay atrof davlatlarni qanday qilayotganli shu rayondagi xaliqlarni manfaatini hech ko'zga ilmasdan pokiston bilan qilayotgan bu ittifoq kelishimlarga qarshi yerdagi rayondagi tashkilotlar yurgizib kelayotgan hujumlar bu amerikai xabarda berildi bu xabar pokiston g'arbidagi balochiston o'lkasi gvadar portida xitoy injenerlarga qaratilgan o'zini qo'shib porltish hujumi yuz e, bergan bo'lib hujum qil'uvchilar e, bu hujumda kam deganda to'rt nafar xitoy purasi va to'qqiz nafar pokiston saqchisinin o'ltirilganligini bildirgan bo'lsin ammo ham pokiston taratqoi ham xitoy tara albatta deyisha qildi buni o'xshash shaklda bu voqeani yushirishga bu voqeadiki o'lganlarni sonini yushiribitirih har ishki xitoy va pokiston axborotlari pokiston taratquri balukiston ozodlik armiyasini e, bayonoti naql keltirib bu hujumni iskinafar baluchiston pidoisi qo'zg'agan bo'lib xitoy injenerlarinin mashina atritiga o'zini qo'shib portlitish hujumi e, qilganligi avval hujum qilg'ichlar xitoy injenerlarini qo'g'layotgan pokiston saqchilari bilan keskin e, quralliqtiqonishqan orqadan o'zini qo'shib portlitish orqaliq bu hujumni amalga oshirganliqini ikki soatdin ko'prak davom qilganligini bildirgan hujumni tafsilotini bayonot orqaliq e'lon qilib hozirgicha egilgan fikurlarga e, ko'ra oz deganda to'rt nafar xitoy va to'qqiz nafar pokiston soxchisi harbiy xodim bo'lib e, bularni o'ldirilganligini bu faqat dastlabki qadamda egilgan fukr qazo e, qilganlarninki soninin ko'payishi mumkinligini ham bildirgan pakistondidek xitoy bilan moslashgan holatda xabar taqdib n qorliqlar qo'zg'on qorolli hujumidan kelib chiqqan kaskin to'qnshda ikki nafar bexatarli hodimi yarlandi degan shaklda xabar tarqatindi pokiston bexatarli tarmoqlari qorolliqlarni hujumini muvaffaqiyatlik birtaraf yani, qilgan xitoyni uslubiga qarab qarqarada xitoymi davomida butunlay hamma ishni yushiribkilugan bo'lsa

kendiki keindi xitoylarimiz o'ldi deganni demaydihamda bu shaklda iglicha <coughs> yoqr deganimdek xitoyni bu rayonda qilgan yer egilash muhit bulg'ash qatorli zo'migarlik faoliyati Pakistan do bilan birlashib turib rayon xalqini manfaatini hech ko'zga ilmay qilayotgan ishi qarshi raondik bu baoion qurolli kuchlari biz har doim hujum qilamiz deb yillardan buyon bu bayonotni e'lon qilayotamda

buni butunlay pul pulva uva buva deb qiziqtirib odamlarni ach achiqib mana bunday kunni ko'rganda uni yebsh xo'sh yana bir xabarimizga kelsak dunyo musulmon o'limoa birligi sharq turkiston haqida muhim chaqiriq e'lon qildi albatta bu bu hafta haqxabarlarni biri deyish chunki bu buyon sharq turkiston xalqininki Ə, İslam dünyasından bir səs çıxışı, güclü bir səs çıxışını ümid edib, şunun qoqara nurğun təşkilatlarımız nurğun fəaliyyətlərini qılıb oturdu. Və hətta İslam dünyasından hər xil atalmış öməkləri çağıırıb tə'tur təşviqatını qılıb, onların ağzı ilə sharq turkistondagi jinoyatlarni yepishiqia tirishayotgan bir paytda naa muhim bir qadam deb qarlashdi albatta buni qanchalik ta'siri bo'ldi oldimizda kunlardi ko'ribmiz chunki nufuzliq bir tashkilot islom dunyo musulmon o'limolar birligi istanbulda o'n kinhi istanbuldami shu yettinchi nivatlik rahbarlik hayiti shundaqa qilib birlikni bashinli umumiy yig'inni chaqirib albatta bu yig'in chaqirilishidan işte, bir qancha kun burun bu butun o'limolarni Türkiyə prezidenti Recep Tayyip Erdoğan prezidentlik sarayında həmüsü qəbul qılan ölüməli bu. Uyadı bir qonçu günü aldı görüş buğandı ikən bu yığın İstanbulda keçildi. E, Yığının başlanışında əlbəttə bu yığında Erdoğan ilə paralellaşan söhbətli bunun mühim məsələlətiləyinib İslam dünyasının müsəlmanlarınınki mənfəət düşünür onun söhbətlər də buğanlıqı bildirildi və əlbəttə bu təşkilatınki bütün dünyanın 'shahar qaysi arab davlatlaridaki nufuzli ulimollardan tashkil topgan bir xalqarolik bir tashkilot bu yerda hamma dunyodaki nabatdiki musulmonlarni hal qilinishiga tegishli masjidlar mayli aqsa masjidiki yahudiylarni qilayotgan ishlari bo'lsin va yevropadagi qur'on ko'ydirish ishlari bo'lsin va nurg'un musulmonlar o'tirsidaki iymon e'tiqod masjidlariniki ojizlasan masjidlarga qandaq kuchlik musulmon o'limadirniki bu nuqtalarda musulmon xalqni uyg'otish yoshlarni to'g'ri yo'lga yetaklash uchun qilinishga tegishlik nurg'un masalalar dinsizlik masalalarni avoai degandk hamma narsala to'xtalnib bu yerda bizga aloqadar yani butun dunyodagi mazlum xalqlar tilg'anish bilan birga eng muhim nuqta oxirgi xulosa doklatida birlik ıı, ruhinga va sharq turkistondagi musulmonlarni o'z ichiga olgan ezilgan xaliqlarga qilingan adolatsizlikni bekor qilishga chaqirdi ve bu halklarının ibadet kılış hukuku ve insanı layık hayat geçiriş hukuki iyi buluşu gerektiğini takip edildi. Bütün Müslümanlar bunu köyün buluşu gerek, İslam dünyasındaki rehberler bunun karıta siyaset tutuşu gerek diyerek e, naiti bu e, mühim bir çakır Çünkü bunların ağızda milyonluğun halk var. E, ölüm ala her kaysa ki, bunçilik ağızdan çıkışımı elbette bizden devayımız için muhim, eytilan bir qadam shu sharq turkiston o'limoa birlekin bularbilan zich e, munosabat o'rnatib, yillardan buyon sharq turkistonniki eng yangi masalalani davomidi oti qoyib butun o'limolarniki sharq va kishilikdan to'liq xabardor kishilar edi bu. shuning uchun bu muhim qadam bo'ldi. xo'sh endi bir xabarimizga kelsak hindiston chegarag'i 68 sakkiz ming askar o'rinlashtirdi Ee, Hindistan bilan Xitoyningki e, to'qinishi uzun yillardan buyon davom qilib kelayotgan e, kundalik xabardirmizdi pat-pat huzuridan chiqib turotidi bu ishlar ikki ming xitoy bilan hindiston o'rtasidagi qolliq to'qinish tokunuş, chegara to'qinishidan buyan hindiston 68 ming e ming iyg'ir tibtiki qurollar bilan qurollangan korallar askar kurashchitank qatorli iyg'ir e tibtiki qorollarni amaliy kontrol siziqi bo'yiga o'rinlashtirib xitoyni chegaradan o'tishining oldini olganligi bildirildi xalqaro xabarlar to'rii e, xabarda hindiston armiyasi hozir amaliy kontrol linisi bu o'rlashturgan taxminan oltmish sakkiz ming askari to'qson tanki va uch yuz o'ttiz jang avtomobili bor bo'lib e, bunindan boshqa hindiston havo armiyasi yana bir qancha jangchegara atrofidagi bazlarga o'rinlashtirib hujum qilish qiyofii shakllantirgan hamda su o'ttiz m e, Jaguar iy jagar nomli kurashchi yiraqdan kontrol qilindigan uchquchsiz uç Avropalıları işiltib, Xitay ordusunun hərəkətini davamlı qədəti nəzarət qılıb atdığı da bildirildi. Əlaqədar mənbədən Hindistan ordusunun çigarağa əskər yerləşdirüşü nəhayət qısqı vaxt içində tamamlanıb olduğu, <coughs> ümumi ağırlığı 9000 tonluğa yetirdigan büyumlar təşilğan olub bu rayonlara. Bu Hindistan ordusunun stratejiq uçuş iqtidarının zövrd dərəcədə yaxşılanıb olduğunu görürsüb verilganlıqı təsdiqləndid. xabarda hindistonni strategiyasi harbiy mavjudligini kuchaytirish bu rayonda ya'ni sharq turkiston bilan chegara bo'ai ham Tibet bilan chegara rayonlar bu xitoy hindiston de davomi biz ta'kidlab kelyapmiz Xitoyning bevosita chegarasi yo'q hindiston bilan faqat ishg'ol qilib olganligi uchun bugun Tibet va sharq turkistonni h uzimini minn uchun xalqaro axborotlarda xitoy hindiston chegarasi deb Ammo teliivoi biz ta'kidlab kelyamiz yoki tibet sharq turkiston chegara tibet hindiston chegarasi v yoki sharq turkiston hindiston chegarasi o'rrasida to'qqinish bo'lyaptiam davomda qolatda hindistonning strategiyasi harbiy mavjudligini kuchaytirish bu bda shenchlik kuchni saqlab qolish har qanday kutilmagan ahvolga taqabil turish uchun dushman kuchlarining harakatini nazorat qilish ekanligi bildirildi albatta yillardan buyon har xil harbiy qo'mondan darliq suhbatlar o'tkazilib keladi bu hafta. Bu xabardan keyin dinlab ikkinchi xabarga o'tsak masalan, ya'ni bir xabarga o'taylik, masalan, munosiblik bir xabar. Hindiston bilan Xitoy 19-chi növatli harbiy suhbat o'tkazdi. Bu suhbatlarning foydasi bo'lmayotganlig tilg'anib o'tadi. Masalan, Amerika ovozida berildi bu xabar 15-iyulg' usti xabardan. Hindiston bilan Xitoy harbiy qo'mandalari 14-iyulg' Hindiston Tibet chegarasining Hindiston tarafida abay dedim ya hindiston tibet chegarasi hindiston xitoy chegarasi emas bu tarafda e, hindiston tarafida yangi bir navbatlik suhbat o'tkazganliga ikki tarafdan oldin qaytim suhbati to'rt oy ilgari o'tkazilgan bo'lib suhbatda hech qandoq ammo bu suhbatda kelishdik uni qildik buni qildik deb har ikki davlatian o'xshash bayonot e'lon qildi ammo ba'zi har ikki davlata yana o'xshashlam ba'zi fikrlardan e, yonmag'allii ham tilg'a ilindi masalan e, m shu chigradagi <coughs> tirikishish davomlashishi e, mumkin masalan hindiston bilan xitoy yaqinqi uch yilda 10 minglagan askar o'rinlashtirgan bo'lib garchi ikki taraf tirikishishdan qutilish yo'lini topmoqchi bo'lsa biroq harbiy suhbatda ko'rinarlik ilgarlash bo'lmaganligi masalanga deydiki iyg'ir qurollar bilan qorallangan ikki taraf tarab iyg'ir qurollar bilan qorollangan askarlar har ikki tarafdan chiradan Yani davomida o'tkazyoti o'n to'qqizinchi asr mat o'tkazganm ayrilgan bu qurollarni tashlab hammasi o'ziniki qarorgoh e, qaytgan bir ish şey yo'q xitoyning bu amaliy kontrol siziqi tarafda qurib chiqqan yani b mangulik turmiz deb qurib chiqqan shu nurg'un bazirva buyerda bu qurilishlarn nomi cheqilishi mumkin emas bu hindistonni askariy kuchini teini oshirishnig zururlide teliinan hindiston quruqi armiyasini sobiq muavbin bosh qo'mondoni general polkovnik krshan amerikavaz radiosiga qilgan ikki taraf o'tiris suhbatning musdan qaraganda 19 to'qqizii suhbatda har qanday cho'g' natijani kutish amaliyotga uyg'un emas degan shaklda bergan, ishboani bildirgan xitoy armiyasining 2020 yili mart oyida galvan vadasida yuz bergan xitoy bilan hindiston armiyasidagi bu to'qinish masdan mshu to'qinish sababidan xitoyning ichki davlat chegara kelishimiga amal qilmag'anlikii hindiston davomida ilgari ur xitoyning har qanday chegara kelishimiga amal qildianlia bo'lgan ishonchmi ham yo'q ekanligini bildirib kelyodi bualbatta davom qildi deb uxo'sh ko'izb albatta xitoy rossiya bilan harbiy hamkorliklarni taraqqiy qildirishni xohlaydi bishoat shu esimizda bo'lsin kea yani, davomli hoatda xitoyningki rossiyani kaynib turyotganligi mshu bolubi rossiya ukraina urushdibuyan hozirgacha maydonni eibildimay miki miki deb shurib qilotanlii davomti lnixitay bu shaklda esimga chrab turgan bo'lsami yaqingi kunlardan buyan masalan yana shu buq yig'indimi bu davlat mudofaa ministri lishanu so'zlarixityni

bu sefsetini sattı di de. De şanfu. Yani numus kımasın yani dünya mı olmuş gibi desem işine mi diye yapmam oylab koymayı da. de yani istifa işte kurmaslık kutuplaşmaslık üçüncü interabına şahalar mı? Devamlı kalıtı mı şundak siyaset yürüyor zor O işki devlet armiyeleri oturustu kuyuk alakı var. Bu ziyareti Rusyalık Rusya devlet müdafiye ministresi Sergey bilen yeni hemkarlık imkaniyetlerini muhakeme kılışını halayımız uni qilmiz buni qilimiz degandek bu shaklda e, o'tir qo'ydi russiya ukraina urushi jiddiy davom qilayotgan buyerdagi nurg'un yirikchiliklar e, davom qilayotgan bir paytda xitoy rossiya harbiy hamkorlik tilan tanqidlar ustida to'xtalib xitoy yana higalik bilan i beyjong bilan rossiya o'ts ochiq oshkora bo'lgan harbiy hamkorlikni dunyo tinchlik vaul to'kib degan shaklda yani milletin közge karab durup numusuzluğunu kıldı hem de. O akhir diyene Xtebilen Rusya ıza e, bulan Şanghay Hemkarlıq Teşkilatı Ramiks'te bir hatarlık sahasındaki hizmetlerini küçüldükçe ilişkiler teşkilatının yeni azaları hesaplandığı mesela İran yeni ıza bulup koşuldu bilimiz ve Bela Rusya bilen müdafiye hemkarlıklarını teyhamı çoğun kurulaştırışa tayarlık işgallikini bildirip e, bu şekilde işbaatı bildirdi. Hoş.

hiçbir zaman toktap kalmadı ve yılladım buyan yan devam kılatkan o manlar e, şu akın hataları yetmey poiz toktum ay keç gündüz poizde bu opsiyonu götürüp aşka doğru o yetmey amda Türkümle e, hatayla bütün ülkelerde okuş bitirip atkan o kuvvetlerden tatip hem mesne okuş bitirip bu şarkı Türkistan'a akılıp tayya lokma e, göçne olsaydı uzur halovatni ustiga bularni chaqir bu numissizliq davom qilyottidi shariq turkiston aziz tuprog'imiz bu ish'olchilarni bu itlarni tobini ostida yanchilayottidi horlanyoi buni bilishimiz kerakan hech bir zamon to'xtab qolmadi qarab boqayli ya'ni atalmish shinjonni xitoylashtirish prinsipi bor siyosit o xitoy nom

oqqunmourirdin boshqa bu universitet o'qish o'quvlarni butkizganlarni hammasini akelish pilani yo'lga qo'yilganligini yigirma yillik o'ylab boqayli yigirma yildan buyon har yili o'qish bitirgan ishlarmaava yigirma yildan yan xitoy ilgiri kiyin bo'lib bu nomda qirq to'rt mingdan ortiq xitoy o atalmish islohot taraqqiyot mum shariq turkistonnin yeni qishloqlarga bu bildirilganuxbar biz davomli ta'kidlayapmiz xitoy bergan har qanday sollih ma'lumot agar xitoy yuz mingni millionni qilgan bo'lsa bash o'n minni qildim deb e'lon qildi chunki dunyoning dunyoni besmidisdi xitoy davomli mehnat qilib keldi maxta e'lon qilgan qirq to'rt ming degan bo'lsa siz uni o'zingiz tasavvur qilib boing qanchalik bui bu nmikki ming yigirma uch yigirma to'rtinchi yillik bu 15 beshinchi avgustda o'tkazilgan bu kutib olish marosimida shingjong g'arbi qism pilani bo'yicha sharq turkistonga ko'chirilgan xitoynin ko'lami o'n mingdan oshganligi bu ko'chman xitoylarnin hammasinin xitoynin o'ttiz o'lka ab palonustn u bu bevosita qarashqiq shaharlardan ko'chirib kelinganligi bildirilgan qu'rchoq amaldar arkent yozgan uyg'urlarninki malun tajovuzchilar bilan birga ish qilayotgan bu maxluq nima deydi so'zida

xitoyni davomlashtiroan ikki ming butun Xitoydagi 2300 dan ortiq oliy maktabdan kelgan 250 yuz ellik mingdan ortiq o'qish puttirgan o'quvchi va o'qiyotgan aspirantlar 'ar bir rayon g'ar bir ray sharq turkistonni ko'z tutt ya'ni bu plan, ya'ni sharq turkistondi xitoylashtirish planiga 250 yuz ellik mingdan ortiq xitoy tajovuzchilari tizimotqan 2022-yildagi sənniq məlumat, Xitaynın özü elan qan sənniq məlumat. 2200-dən artıq ali məktəbdən çıxan bu məlumlar 250 minlərdən artıq ötkən ili undaq filialı Xitay zorla hər xil bekarlıq səyahətlərini orlaşdırıb Şərq Türkiyəstanına yerləşdirib. Öyürümüz, xidmətçimiz, balanın bekarı, uxtumuz, universitetin bekarı deyib toxtama təşviqat qılıb durğandı. Bu yetmədi. Yəni bunda oşunaq heç bir səviyyəsiz, mədəniyətsiz məxluqlar nə açqıvadı? ikki ming uch yuzdan ortiq maktabni bitirgan ish gu'zallikmnd ortiq agar tizimladib mana shu otami shinjong borsam bu yerdag tizimlaan o'quvchilarni a xitoy qubul qilmasmi bur qolmaydi bu xitoyniki y hammasiga tayyor kalsan o'y moshinadan oshqishdab hama oshxitoy shu muhaqqi holatdi aniq bilishimiz kerak bizni inimizda yani bu ular talab qilgan bu o'quvchilarni talablaridan birasini rad qilinishi mumkin emas deyishimiz kerak ya'ni ishkuzallikni emas bunidan on narsa ortiqsan bo'lsini xitoy quvnisiyib aqildi xitoylarniki hammasini m bizning siyosatimizni mustahkamlaydigan kuch küç, orqi kuchimizsan deb bularni qabul qildi o'ylab ayli bu shaklda hammasi bu nimisizlar kelib hayotida sharq turkistonga kap bahmoan bunimissizlar sharq turkistonga kelib odam qancha kunlik nimaga besh kunlik xizmatdan buruni ma'lumot beradigan gapda na osaa osa bu buularni hammasini kutib o'lib besh kunlik e, buyerda bunday munday ish qilamiz deb umumiy ma'lumot berildi ekan besh kundan keyinam butun rayon rayon har qaysi sog'liqn saqlash ijtimoiy boshqarish asos butun a e, shu idora jamiyatlarni hammasiga yarlashtirildi ekan faqat besh kundan keyin o'ylab paqangla bu ifloslar bu tajovuzchilar buni yurgizayotgan paytda sharqiy turkistonda millionlag'an yuz yil o'qita oladigan ne ne navqiron yoshlarimiz qobiliyatli universitetni bitirgan yoshlarimiz bu sharq turkistondan igiliga sharq turkistonni ichida ish top olmay ishsiz holatda sarson bo'lib yuring va ishinchi amga kuchida poyezdlar o'tirg'izib xitoynin o'lkalariga sharq turkistondan bu parc parca hthehbu nmisizilar yuz berayotgan paytda xitoylar o'n minglab o'n 10 minglab yuz minglab bu ishxallarni akelib tayya uyg'urlardan bo'sh tilgan uyg'urlar haydab chiqirilgan bua bu bu nijislarni o'rinlashtiri o'ylab qayla bu dunyo buni har bir tajovuzchilikini mana m shundaq videolik sinli holatda xabarlik holatda buni hammasi tizimga elinib turibdi. bu tajovuzchiliklarning hisobi cho'qim hassilab so'rilishi kerak qadrli ko'rinmalarimiz buni ham sharq turkiston xalqi so'raydi bu e, nijisliqlarninki hesabını çokum Bu herkes kız bunda ketmeydu. Bu tecavüzcüyle bu şekilde özünün ki necislikini e, yürgüzenmeydi Bunun hesabı birden bir elinde çokum. Şunun için e, kadirli e, bu hafta dedik haberimizde müşahede ahırlaştı devam kılışı tohtavsız halette e, bir minut mu bu tecavüzcü necislerinin ki tapını asıda da qilinayotgan xorlanyotgan bu zaminimizni xalqimizni qutuldirish uchun bir minutni to'xtamay harakat qilishimiz kerak alloh subhanava taolo chuqum oxirgi -ga qalbini bizlarga ota qildi llo hech bir shaklda qilchilikmiai shuhilanmasligimiz ikkilanmasligimiz kerak chuqum qalbi qilimiz biz alloh subhanahu va taolo umrbasa oldimizniki hati qabrimizda Əzizə nəkündülə xəyallarınızla görüşükcə aman buğaşlar. Salamun alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.